9 may xotira va qadrlash kuni. Bu o'z taqdirini vatan taqdiri bilan bog'lagan, el yurt ravnaqi yo'lida fidokorona xizmat qilib kelgan insonlar nomini yod etish. Oramizda hayot kechirayotganlarga hurmat-ehtirom ko'rsatiladigan o'ziga xos sana. Mamlakatimizda vazirlik va idoralar, jamoatchilik tashkilotlari, yurtdoshlarimiz ishtirokida turli tadbirlar bo'lib o'tdi. Poytaxtimizdagi xotira maydoni erta tongdan yurtdoshlarimiz bilan gavjum bo'ldi. Sana munosabati bilan vazirlik va idoralar, jamoat tashkilotlari, nuroniylar, yoshlar vakillari motamsaro ona haykali poyiga gullar qo'yishdi. Tinchlik avlodlar kelajagi, yurt taqdiri uchun jon fidolar yod etildi. Bu yurtda inson qadri ulug', xotirasi muqaddasligi e'tirof etildi. Nevaralarimni ataylabdan shu xotira va qadrlash kunini ko'rsatish uchun, o'tganlar xotirlash uchun olib keldim. Men o'zim tog'am ham shu urush yillarida 45-yilda mart oyida xalq bo'lgan ekanlar. Mana hozir shu nimada ro'yxatdan nomlarni topdik, juda ham xursand bo'ldik. Vatan uchun jonini fido qilganlarni eslab turishlari kerak. O'tganlarni xotirlashni ularga singdirish uchun ham erta tongdan shu maydonga keldik. Hammanglarni bayram bilan tabriklaymiz. Xotira va qadrlash kuni osuda hayotning qadriga yetishga barcha xalqlar bilan do'st va hamkor bo'lib, yorug' kelajak bunyod etishga chorlaydi. Bu jihatlar poytaxt bag'ridagi birodarlar qabristoni memorial kompleksida jam bo'lgan yurtdoshlarimiz yuzi ko'zida ham o'z ifodasini topdi. Martlik va matonat maskani O'zbekiston xalqining 2-chi jahon urushida ko'rsatgan beqiyos jasoratini o'zida aks ettirgan g'alaba bog'i yodgorlik majmuasi ham shu kuni poytaxtliklar va mehmonlar bilan yanada fayzli bo'ldi. 2-chi jahon urushlarida qatnashganlar bor. O'zini qaynatam qatnashganlar, ularni doim ardoqlaymiz. Ularni umrlari uzoq bo'lsin. Shunday zamonda bizga o'sha vaqtda jondan kechib yaratib berganlar. Namangandan keldim. Atena mana shu 9 may xotira va qadrlash kunini eslab, shu nabiralarimni olib, o'ynatib bir ko'rib keladi, mana shu Toshkent shahriga keldik. Mana bu shaharda Rossiya ham o'zgarib ketganligini ko'rib, mazza qilib shular bilan aylanib yuribman. Mana hozir yaxshi zamonda yashayapmiz endi. Shu zamonlarni biz ham ko'rib turganimiz uchun, yaxshi yashayotganimiz uchun faxrlanamiz. Mana shunday O'zbekistonimizni gullatib yashnayotib turgan yurt boshimizga rahmatlar aytamiz. Mana shuni ko'rish bizga ham ko'p yil nasib etsin. Shunday zamonda yashab yuraylik. 9 may ushbu sana urushdagi yo'qotishlar, tinchlik uchun kurash va ulkan matonatni o'zida ifodalaydi. Shu bois ham vatan fidoi farzandlarini hech qachon unutmaydi. Bugun erta tongdan Toshkent viloyati jamoatchiligi viloyatning ma'muriy markazi Nurafshon shahridagi maydonda jam bo'lishdi. Sana munosabati bilan faxriy qorovul saf tortdi. Harbiy orkestr sadolari ostida viloyat hokimligi hududdagi harbiy tuzilmalar va huquq-tartibot idoralari, keng jamoatchilik vakillari, nuroniylar va yoshlar, davlat va jamoat tashkilotlaridan iborat guruhlar vatanimiz tinchligi va farovon hayotimiz shukronasiga samimiy hurmat bajo keltirishdi. Motamsaro ona haykali poyiga gulchambarlar qo'yishdi. Xotira desa bevosita har bitta insonning qalbida sog'inch yuz ochadi, armon yuz ochadi. Axir ming-minglab bizni vatandoshlarimiz 10 gulidan bir guli ochilmay yoki ming bir orzusi ushalmay bugungi kunni orzusida tark etgan. Ular orzu qilgan hayotda biz yashayapmiz. Bugun mangu olov poyiga kelib guldasta qo'yib boshini egayotgan har bir vatandoshimiz dunyo xalqlari tinchligini so'rayapti. Yurtimizni tinchligini so'rayapti. Ilohim, xalqimizga mana shu tinchlik, bugungi obodlik, bugungi farovonlik doim yor bo'lsin. Ma'lumot o'rinda qayd etish joizki, bugun viloyatda 26 nafar 2-chi jahon urushi qatnashchilari istiqomat qilyapti. Bayram munosabati bilan viloyatning barcha tuman va shaharlarida turli xil madaniy-ma'rifiy tadbirlar, uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Nukus shahri markazida joylashgan Motamsaro ona haykali o'rnatilgan maydon bugun gavjum. Bu yerga yig'ilgan Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'xorg'i kengashi, vazirlar kengashi, vazirlik va idoralar rahbarlari va keng jamoatchilik vakillari har bir yurtdoshimizning qalbida og'riqli xotira bo'lib joy olgan urushning o'sha mash'um kunlarini yodga olishadi. Bugungi kundagi tinchligimizni qadriga yetishimizda vatanimizga xizmat, vatanimizga xizmat qilib o'zini jonlaridan kechib vatan tinchligini saqlagan yurtdoshlarimiz kelajak yoshlar uchun juda bir katta meros hisoblanadi. Buni yoshlarga bo'lgan tarbiyaviy jihati juda ham bir yuqori deb men bemalol ayta olaman, chunki vatanga bo'lgan muhabbatni uyg'otishga ortiqcha narsani keragi yo'q. Har bitta mana shu peshtaxtaga yozilgan familiyani o'qigan paytingizda o'zingizda qandaydir vatanga bo'lgan muhabbat, unga bo'lgan bir
chuqur his tuyg'u paydo bo'ladi. Ajdodlar ruhiga hurmat xalqimizning eng oliy fazilatlaridan biridir. Xalqimiz vatani, el yurt farovonligi, tinchligi yo'lida jonini fido etgan farzandlarini hech qachon unutmaydi. Xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan tadbirlar Qoraqalpog'istonning barcha shahar va tumanlarida bo'lib o'tmoqda. Erta tongdan Surxondaryo viloyatida ham mazkur sananing asosiy tadbirlari shukuhli tarzda boshlandi. Bayramona tarzda bezatilgan xotira xiyobonida urush va mehnat faxriylari, davlat va jamoat arboblari, korxona va tashkilot vakillari hamda yoshlar jam bo'lishdi. Yig'ilganlar o'tgan kunlarni xotirlab, bugungi dorilomon kunlarga shukronalar keltirishdi. Shu kunlarga yetguncha qanchadan qancha ota-bobolarimiz mashaqqat chekkan, mana hozir zamonamiz tinch, osmonimiz musaffo, keksalarimiz ardoqlanayapti. Bugungi dorilomon kunlarga albatta shukronalar aytamiz. Shundan so'ng viloyat hokimligi va jamoat tashkilotlari vakillari tomonidan harbiy orkestr sadolari ostida Motamsaro ona haykali poyiga gulchambarlar qo'yilib, o'tganlar xotirasiga hurmat bajo keltirildi. Ajdodlar matonati va jasorati avlodlar uchun ibrat namunasidir. Tadbirda ishtirok etgan yoshlar ayni o'g'itni eshitganlari, ko'rganlari orqali qalblarida his qilishdi. Bayram tadbiri bugungi dorilomon kunlar uchun yozilgan dasturxon atrofida davom etdi. Namangan shahri markazidagi Xotira xiyoboni 9-may Xotira va qadrlash kuni munosabati bilan bayramona bezatilgan. Sanaga bag'ishlangan tadbirda yosh u keksa jam bo'ldi. Nafaqat bugungi bayramda o'tganlarimizni xotirlash. Bugungi yashab mana shu biz qahramon sifatida bir ko'radigan bobolarimizni, buvijonlarimizni ham yanada bir e'zozlash, sharaflash bayrami hisoblanadi. Bugun yoshlar mana shu Namangan shahrida joylashgan Xotira xiyobonida ham bayram tadbiri tashkil etildi. Ushbu tadbir yoshlarga yanada bir vatanparvarlik tuyg'ularini o'zlarini qalbida mujassam etib, ertangi kunga ishonch qolaversa o'zining kelajakdagi farzandlariga ham mana shunday bir namuna bo'lish hissini o'zida mujassam ettiradi deb o'ylayman. Tadbirga kelgan namanganliklar ham nomlari zarhal harflar bilan bitilgan xotira kitobini varaqlar ekan, ana shu boqiy qadriyatlar ular qalbini yana bir karra faxr, iftixorga to'ldira oldi. Namangan viloyati, shahar va tumanlar hokimliklari, Namangan harbiy garnizoni, harbiy tuzilmalari, tashkilot, muassasalar vakillari, ta'lim muassasalari xodimlari, ko'plab yurtdoshlarimiz maydon to'ridagi Motamsaro ona haykali poyiga gulchambarlar qo'yib, hurmat bajo keltirdilar. Tinchligimiz, osuda hayotimiz uchun jon fido etgan ajdodlarimiz xotirasini yod etish, faxriylarimizga yuksak ehtirom, mehr-oqibat ko'rsatish maqsadidagi jarayonlar Sirdaryo viloyatida erta tongdan sharaf lentalari tarqatish bilan boshlandi. Har yilgidek bu gal ham Guliston shahridagi xotira maydoni gavjum bo'ldi. Mag'zun musiqa sadolari ostida Sirdaryo viloyati hokimligi, sektor rahbarlari, huquq-tartibot idoralari, korxona, tashkilot, muassasalar, yoshlar, Afg'on urushi qatnashchilari, mehnat faxriylari va keng jamoatchilik vakillari tomonidan Motamsaro ona haykali poyiga gulchambarlar qo'yildi hamda 2-chi jahon urushida jon fido qilgan ajdodlarimiz xotirasiga hurmat bajo keltirildi. Biz harbiylarga qahramonlik ko'rsatgan bobolarimiz albatta faxr tuyg'usi hisoblanadi. Ona yurtni sevish, uni ardoqlash, uni ko'z qorachig'idek ehtiyotlash biz harbiylarga kuch bag'ishlaydi. Hamda ishontirib ayta olamanki, yurtimizni doimiy ishonchli himoyachisi bo'la olamiz. Tadbirlar Sirdaryo viloyatining barcha hududlarida o'tkazildi. Xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Andijon shahrida joylashgan Xotira xiyoboniga viloyat faollari, ta'lim va tibbiyot fidoilari, yoshlar, urush va mehnat faxriylari va ularning yaqinlari jam bo'lishdi. Keng jamoatchilik yig'ilgan manzilda dastlab davlatimiz ramzi bo'lgan bayroqlarimiz, sharaf lentalari tashrif buyuruvchilar ko'ksiga taqib qo'yildi. Vatanni ardoqlagan, vatanni himoya qila olgan, kerak bo'lsa vatanni or-nomusi mustaqilligi yo'lida jonini fido qilib qila olgan insonlar hech qachon avlodlar tomonidan unutilmaydi. Mana shuni o'zi yoshlarimizga ibrat bo'lishi kerak. Mana shuni o'zi bizi ma'naviyatimizdan dalolat berib turibdi. Yoshlarimiz xuddi shunga qarab o'rnak ibrat oladi. Demak, halollik bilan, fidoilik bilan vatanga xizmat qilish kerak.